21-oktyabr O'zbek tili bayrami kuni munosabati bilan korxona tashkilotlar, muassasalar va ta'lim dargohlarida davra suhbatlari, uchrashuvlar hamda tadbirlar bo'lib o'tdi. Mamlakatimiz prezidenti Shavkat Mirziyoyev o'zbek tili xalqimiz uchun milliy o'zligimiz va mustaqil davlatchilik timsoli, bebaho ma'naviy boylik, buyuk qadriyat ekanligini har bir inson qalbdan his qilmog'i darkor degan edi ma'ruzalarining birida. Hammamizga ma'lumki, dunyoda 7000 ga yaqin til bor, ammo shularning 200 tasigina davlat tili maqomiga ega. Ularning orasida o'zbek tilining borligi esa tilimizning naqadar buyukligi, jozibadorligi jahon hamjamiyatida ham o'zining munosib o'rniga ega ekanligini anglatadi. 21-oktyabr kuni shahrimizdagi 1-chi ixtisoslashgan davlat umumta'lim maktabida Til millat ko'zgusi nomli ma'naviy ma'rifiy tadbir o'tkazildi. Maktabning faollar zalida bo'lib o'tgan tadbirda o'quvchi yoshlar ona tilimiz o'zbek tili haqidagi she'rlardan namunalar o'qishdi. Dilbar qo'shiqlar kuylandi, betakror raqslar ijro etildi. Shuningdek, maktabda til bayrami haftaligi doirasida o'tkazilgan insho va diktantlar tanlovi g'oliblari ham e'lon qilindi. 5-8 sinf o'quvchilari ishtirok etgan bu tanlov g'oliblari faxriy yorliq va esdalik sovg'alari bilan taqdirlandi. Tadbirdan ko'zlangan maqsad o'quvchi yoshlarni ona vatanga, tilga bo'lgan hurmatini, ehtiromini yuksaltirish. Bugun mana shu tanlov borasida o'quvchi yoshlarimizning nechog'lik o'z ona tiliga e'tibor, muhabbatini guvohi bo'ldik. O'quvchi yoshlarimiz mana shu tadbir munosabati bilan har bir sinflarda 5-chi sinfdan 8-chi sinfgacha bo'lgan o'quvchilar o'rtasida diktantlar, insholar tanlovi o'tkazildi. Bugun tadbir orasida mana shu o'quvchilarimizni eng yaxshi yozgan diktantlar sohiblarini, insholar sohiblarini taqdirladik. Biz maktabimizda mana shunday ma'naviy ma'rifiy tadbirlarni hali ko'plab davom ettiramiz. Dar haqiqat, til inson qalbining ko'zgusidir. Unda nafaqat inson qalbi, balki o'sha xalqning o'tmishi, buguni, kelajagi, madaniyati yashaydi. Zero buyuklarimiz ta'kidlaganidek, har bir millatning dunyoda borligini ko'rsatadigan oynai hayoti til va adabiyotdir. Milliy tilni yo'qotmak millatning ruhini yo'qotmakdir.